Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari xodimlari, qadrli brifing ishtirokchilari. Muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-chi Surxondaryo okrug saylov komissiyasining bugungi yig'ilishida hududda tuzilgan 861 ta uchastka saylov komissiyasi tarkibini ko'rib chiqib tasdiqladik. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023 yil 8-maydagi muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini tayinlash to'g'risidagi 68-chi son farmoni bilan 2023 yil 9-iyul kuni muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi o'tkazilishi belgilandi. Saylov kodeksiga O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy qonuni bilan kiritilgan o'zgartirishlarga muvofiq O'zbekiston Respublikasi prezidenti muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini tayinlagan taqdirda saylov kodeksiga to'liq muvofiq holda 2 oy ichida o'tkazilishi kerak. Bunda saylovga tayyorgarlik ko'rish hamda uni o'tkazishga doir tadbirlarni amalga oshirish muddatlari O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi tomonidan belgilanadi. Shunga muvofiq 2023 yil 10-may kuni Markaziy saylov komissiyasi muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bilan bog'liq tashkiliy masalalarni ko'rib chiqib, joriy yil 9-iyul kuni bo'lib o'tadigan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi uchun saylov kampaniyasi 10-maydan boshlanishini e'lon qildi. Okrug hududida ham bu muhim jarayonga qizg'in tayyorgarlik ko'rilmoqda. Jumladan, saylov kodeksining 10-moddasiga ko'ra, saylovchilarga mumkin qadar ko'proq qulaylik yaratish maqsadida tuman, shaharlardagi tumanlarning chegaralari inobatga olingan holda, harbiy qismlarda, sanatoriylarda, dam olish uylarida, kasalxonalar va boshqa statsionar davolanish muassasalarida, olis va borish qiyin bo'lgan hududlardagi fuqarolar turgan joylarda, qamoqda saqlash va ozodlikdan mahrum etish joylarida ham saylov uchastkalari tuzildi. O'tgan yig'ilishimizda mahalliy hokimliklar va harbiy qismlar taqdimnomasiga asosan okrug hududida 861 ta saylov uchastkasi tuzish masalasini muhokama etib, tegishli qaror qabul qilgan edik. Saylov kodeksining 23-moddasida uchastka saylov komissiyasini tuzish tartibi belgilangan. Shunga muvofiq uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga nomzodlar fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari, jamoat birlashmalari, korxonalar, muassasalar va tashkilotlar tomonidan taklif etilib, bu nomzodlar xalq deputatlari tuman, shahar kengashlarining majlislarida muhokama etilgach, tegishli okrug saylov komissiyasiga tasdiqlash uchun tavsiya etiladi. Mazkur majlislar tavsiyasiga asosan, okrug hududidagi muddatdan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi saylov uchastkalari a'zoligiga 9663 nafar obro'-e'tiborga ega, saylov qonunchiligidan yaxshi xabardor faol fuqarolar jalb etilmoqda. Ularning asosiy qismi ilgari saylovlarda ishtirok etib, yetarli tajriba to'plaganlar. Uchastka saylov komissiyalari a'zolari asosan ta'lim tizimi, o'zini o'zi boshqarish organlari, davlat idora va muassasalari, nodavlat, notijorat va boshqa nodavlat tashkilotlar vakillaridan iboratdir. Ular pedagog, shifokor, huquqshunos, iqtisodchi, muhandis va boshqa soha mutaxassislaridan iborat tarkibda tashkil etilmoqda. Uchastka saylov komissiyalari tarkibini shakllantirishda viloyatda yashayotgan turli millat vakillari va gender tengligiga ham alohida e'tibor qaratildi. Milliy saylov qonunchiligimizga ko'ra, endilikda hududda tashkil etilgan uchastka saylov komissiyalari tarkibi matbuotda chop etiladi. Ularning saylov kodeksi doirasida faoliyat yuritib, 9-yilda bo'lib o'tadigan muddatidan ilgari prezident sayloviga puxta tayyorgarlik ko'rish uchun seminar trening mashg'ulotlari o'tkaziladi. Shuningdek, ularga okrug komissiyasi a'zolari yaqindan yordam beradilar. Bu haqda kelgusi matbuot anjumanida yanada batafsilroq ma'lumot berib o'tamiz. Axborotim tugadi, e'tiborlaringiz uchun katta rahmat.